Самоуверенность imni oshiraman deb zalga chiquvdim. Наоборот bo'lib ketdi. Haligi shkaf broller bolalarni ko'rib, haligi bolalar bor, tupurganda testosteron tupuradigan muchali protein bolalar bor. U peshona mira-mira bo'lib ketgan, tomirlari shunaqa katta mahallarga tomirlaridan she'r yozib olgan bolalar bor. Go'shidan alabastr chiqadigan bolalar, to'g'risi. Ashlarni ko'rib, наоборот bo'lib ketdi. Aka, nimaga tayyorlanyapsiz bilmadim, omma tayyorsiz, to'g'risi inglizchani o'rganib, Dana White, UFC desangiz, Jon Jonsman qo'yib beradi сразу desam, uka, tirnobkani boshlaysiz, ko'p gapirmay suvni ol dedi. Nima deb javob qaytaraman? Qanaqa o'qitaman uni? Aziz videolarni ko'rganman deb o'qitaman. Yo, Bekzufar aka menga подписка tashlagan deb o'qitaman. Uka, tirnobkani boshlaymiz dedim, o, toshlardan boshlaysan dedi. Hali rangli toshlar ko'rsatyapti, ustida Baby Shark deb yozilgan, delfinni rasmi tushirilgan. Pastda Ali aka o'zi ko'taradigan toshlar turibdi, qoni bilan barmoq izlari chiqib qolgan. Men tosh ko'taryapman, aka oldimda скакалка da sakradi, uchib ketib qolay dedim. Konditsioner tashqariga sovuq havo haydaverdi. Boshqa mahal tirnobka qilinglar sizlar, to'g'risi. Bizga o'xshagan bolalar ham tirnobka qiladigan mahal qilib.